Muborak shavab, baxti tu shodi tu muborak shavab. Akmaljonimizni tug'ilgan kuniga tu muborak shavab. 9 yoshlar bilan xonadonda bugun biz mehmonmiz. Ularga kirib bir surpriz farzandlarini oldi. Albatta bular Faxriddin, Nasriddin va qizlari Zarnigor xonadonidan tabriklayapmiz. Muborak shavab. Muborak shavab, muborak shavab, muborak shavab. Ruzi tavalludi tu muborak shavab, muborak shavab, muborak shavab. Ruzi tavalludi tu muborak shavab. اینجا بیچه که زادروز شاین شما زادروزی که یختی اینتر این موبایلم بیا اکمل جان که keling. ما همه جمع آمده برای تبریک، هر یک گویم زی جان مبارک شود. ما همه جمع آمده برای تبریک. Ana shu yuzingizdagi tabassum, mana yerda o'tirgan do'stlaringiz, aka ukalaringiz, oilangiz sizni baxtingizga sog' bo'lishini, qolaversa bugun mana shu farzandlaringiz, mana opam Zarinaxon opam, qolaversa Faxriddin farzandingiz Asliddin va Shabnam Shakar qizingiz Zarnigorxon nomidan sizni tabriklagan keldik aka. Inshaalloh yuzga kiring. Shu farzandlaringizni baxti kamolini ko'rib yurish sizga nasib etsin. Allohdan shuni so'rayman. Dunyo turguncha turing, har doim farzandlaringizni ham turmushi, sizni ham turmushingiz mana shu tort kabi shirin bo'lishini tushunaverasangiz. Inshaalloh yana yil tug'ilgan kuningizga kelganimizda shuni niyat qilamanki, siz hojiyotda bo'lishingizni. Biz sizni duoyingizni olish uchun kelaylik. Keyingi tug'ilgan kuningizda mana u Qorg'onlar. Farzandlaringiz nomidan ishlarim yurishib ketsa galma-gal. Kamlarim, g'amlarim butun bo'lsa ham, inshaalloh dunyoni qo'yib chetga eng avval Akmaljon dadamni Makkaga olib boraman. Kaftidan qadog'i ketmagan hamon. Men nodon qadriga yetmadim hamon, mehriga hech davon yetmagan hamon. Akmalxon dadamni Makkaga olib boraman. Inshaalloh mana shu farzandlaringiz nomidan doimo yuzga kirishingizni Allohdan so'rayman. Yana bir bor tabriklayman. Rahmat. Kani yakta namti surat girim aka. Dast nice yakta surat girim.